150 bo'lsa o'lib qolardim. Hozir 200 deyapsiz. Umuman tasavvur qila olmayman. Sahar 17-18 dan 6.5 ga tushdi. O'zimdan hayron qoldim. Stress holatdan, tushkun kayfiyatdan chiqish uchun o'qigansiz. Tushkun kayfiyatdan chiqish uchun. Assalomu alaykum, qadrli YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, Giza psixologiya markazi va shaxsan men Nargiz Sattarova sizlarga qiziqarli va foydali video kontentlarni tayyorlash bilan bandmiz va o'ylaymanki, bugungi video ham siz uchun balki hayotingizda juda ham katta o'zgarishlarga sabab bo'ladi. Chunki biz bugun eng dolzarb, eng og'riqli, inson uchun eng muhim mavzuda suhbat yuritamiz. Agar hali YouTube kanalimizga obuna bo'lmasangiz, hoziroq buni amalga oshiring, chunki siz uchun bugun juda ham qiziqarli va foydali ma'lumotlar bo'ladi. Ayniqsa sog'lig'ingizga tegishli bo'lgan ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Ushbu videoni oxirigacha ko'ring va biz bilan bo'ling, chunki bugun siz hayotingizga oydinlik beradigan va yengillik beradigan ajoyib foydali tavsiyalar va amaliy mashg'ulotlarni olishingiz mumkin bo'ladi. O'zingizda buni sinab ko'ring va bugun mavzuimiz sog'liqqa tegishli ekan, tanangizdagi o'zgarishlarni guvohi bo'lishingiz ham mumkin. Ko'plab mavzularni yoritishga harakat qilganman. Albatta, har bitta inson uchun pul, daromad, o'z sohasini topish, turmush o'rtog'i bilan chiroyli munosabatlar qurish, farzand tarbiyasi tushunaman. Albatta, bular muhim va bularni aynan mana shu yo'nalishlarda inson o'zini xotirjam his qilgisi keladi. Lekin dunyoda eng muhim va qadrli narsa borki, agar o'sha narsa bo'lmasa, na pul, na farzandlaringiz, na turmush o'rtog'ingiz sevgi muhabbati, na ishxona, hech narsa ko'nglingizga sig'maydi va bu insonni sog'lig'i hisoblanadi. Insonni o'ziga bo'lgan munosabati, hurmati, umuman olganda yaxshi hayotda yashashi birinchi o'rinda uni sog'lig'i bilan bog'liq. Ming afsuski, nima uchundir inson diqqatini tashqi moddiy dunyoga qaratadi-yu, lekin o'zi uchun eng kerakli bo'lgan, eng aziz bo'lgan, eng qadrli bo'lgan, aslida eng muhim bo'lgan tanasi va uni holatiga diqqatini qaratmaydi va vaqt yo'qotilganda, tanada juda ham keskin o'zgarishlar bo'lganida, og'riq, jismoniy og'riqni his qilganida yoki harakatdan qolganida, bu juda ham katta diskomfort tug'dirganida tibbiyot xodimlariga murojaat qilishdan boshlaydi. Cheksiz tekshiruvlar, analiz topshirishlar, doktorma doktor yugurishlar, davolanishlar, hattoki ming afsus operatsiyalar, mana shu narkozlar, dorilar ham foyda bermaganida u yechim qidira boshlaydi. Kimdir domlaga borar, kimdir eskicha qilar, kimdir qo'l siltar, bo'ldi endi tuzalmasam kerakman deb umidsiz ham bo'lib qoladi. Va mana shu paytda men mana shu video orqali, mana shunday imkoniyat orqali sizga bir juda ham samarali yechimni taklif qilmoqchiman. Va bu yechim qadimdan aniq bo'lgan, qadimdan buni bilishgan va hozirgi paytda olimlar tomonidan isbotlangan. Lekin nima uchun biz buni qabul qila olmaymiz? Nimaga buni hayotimizda tatbiq qila olmaymiz? Aynan mana shuni amalga oshirish uchun ham shu videoni olishga qaror qabul qildim. Albatta, har qanday kasallikni oldini olish yaxshi, lekin biz to'qnashib bo'ldik. Kasallik bor, tanada keskin o'zgarishlar bor. Qaysir tana a'zolarimiz shikastlangan. Buni dorilar bilan, tibbiy yordam bilan umuman hech qanaqa o'zgarish sezmayotgan bo'lsangiz, butunlay boshqa taraflama, butunlay boshqa nazar bilan qarashingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Ya'ni ruhan, aqlan, qalban bunga qarashingizni so'ragan bo'lardim. Hozirgi kunda olimlarning ta'kidlashi bo'yicha 99% kasalliklar psixosomatik kasalliklar deb isbotlangan. Bejizga qadimda ham toki san fe'l-atvoringni, dunyoqarashingni, qandaydir odatlaringni,
turmush tarzingni o'zgartirmaguningcha tanangda hech narsa o'zgarmaydi. Yoki barcha kasalliklar asabdan, yoki sog'lom tanada sog'lom ruh deb bekorga aytilmagan. Qanchalar ruhiyatimiz bilan tanamizni bir-biriga chambarchas bog'liqligi va bir-biriga ta'siri xuddi shunday sog'lom ruhda sog'lom tana bo'lish mumkin deb bejizga ham mana shu iboralar aytilmagan. Balki bunga diqqatimizni qaratish vaqti kelgandir va o'zimizni tanamizga, sog'lig'imizga bo'lgan munosabatni o'zgartirish vaqti kelgandir. Va men bugun sizga mana shu narsani isbotlab bermoqchiman. 12 yil davomida psixologiya yo'nalishida faoliyat yuritib, minglab insonlarni hayotida o'z ustida ishlaganidan keyin, o'zini anglagandan keyin, fe'l-atvorni o'zgartirgandan keyin, o'tmishdagi alam, nafrat, g'azabdan xalos bo'lgandan keyin tanasida qanday chiroyli o'zgarishlar bo'lganini guvohi bo'lganman. Buni ming martalab isbotini ko'rganman. Shu bilan birgalikda xuddi shunday o'zimni tanamda ham katta o'zgarishlar bo'lgan. Inson o'rtacha 120 yil sog'lom tanada yashashi mumkin. Tanamizda yashirin kuchlar bor. Tanamizda o'zini-o'zi tiklash kuchlari bor. Lekin nimaga biz bundan foydalanmaymiz? Nimaga bunga e'tibor bermaymiz? Mana shu video orqali diqqatingizni shunga qaratmoqchiman. Va agar sizni ham tanangizda qandaydir kasallik bo'lsa, buni yechish yo'llari bor. Buni juda ham oson va samarali yechish yo'llari bor. Ushbu video orqali siz ham mana shunday chiroyli yechimlarga ega bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun biz bilan birga bo'ling, diqqatli bo'ling, ushbu video bilan yaqinlaringiz bilan ham bo'lishing va men mana shu yo'lni bosib o'tgan qachonlardir og'ir tashxis bilan o'z ustida ishlashga, ilm yo'liga qadam qo'ygan va juda ham chiroyli natijalarga erishgan mehmonlarimiz bilan ularning hayotiy vaziyatlari bilan sizlar bilan bo'lishmoqchiman va siz o'zingiz bunga amin bo'lishingiz mumkin. Azizlarim, sizni birinchi qahramon mehmonimiz bilan tanishtirmoqchiman. O'zlari gapirib beradilar, qanday yo'lni bosib o'tganlar va balkim siz uchun ham bu bir chuqur, bir katta anglashlarga yoki qandaydir umuman boshqacha xatti-harakatlarga turtki bo'lar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni ko'rib turganimdan xursandman. Rahmat. Sog'lom holatda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. O'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum. Men ismim Nargiza, yoshim 49 da, Toshkent shahridanman. Sizni juda ko'p kuzatib yurardim. To'g'risini aytsam, sizdan oldin ancha psixologlar ko'rganman, kuzatganman. Nima uchun? Chunki men hayotimda nima deydi, tushkunlik davrlari ko'p bo'ldi. Stressga tushgan holatlarim ko'p bo'ldi. Shunda psixologlarni kuzatishni boshladim. Davleniyam oshib ketardi-da, 200-ga chiqib ketardi. Kardiologga murojaat qilardim. Kardiolog lechenie yozib berardi. 5-6 ta kompleksni lechenie qilganimdan keyin ham baribir tushmas edi. 180 ga tushardi, yana 200 ga ko'tarilib ketardi. Gipertoniya, o'zingiz mediksiz, tibbiyot xodimisiz. 200 ga chiqadigan arterial bosim, bosim arterial bosim deyiladi, arterialni davleniye. Mana shu bilan, ayni sog'liq bilan, sog'liq muammosi bilan psixologiyaga murojaat qilishga majbur bo'lgansiz. Yoki umuman boshqa sabab bilanmi? Yo'q. Men tushunib yetdimki, menda hozir qanaqadir menda ruh hayotimda o'zgarish ketyapti. Shuning uchun psixologiyani kuzatish boshladim, psixologdan kuzatishni boshladim. Menda bir 8 yil, 9 yildan beri qonda qand miqdori oshadi, diabetikman. Hozirgi kunda insulindaman. Qondagi qand miqdorim 17-18 oshib ketardi. Davleniya oshsa, saqir oshadi, saqir oshsa davleniya oshadi. Shu bir-biriga bog'liq ekan. Qancha davolashimga qaramasdan, yilda 2 marta endokrinologiya markazida yotib davolanaman. Davolangan paytimda yaxshi bo'lib chiqaman, keyin yana 1 oydan keyin yana shu ahvolga tushaman. Keyin o'zim tushunib yetdimki, menda hozir psixologlar yordam kerak. Deb psixologlarni keyin kuzatishni boshladim internetdan. Sizga kimdir tavsiya berdimi yo o'zingiz tushundingizmi? Men nima uchundir boshqa narsa ham qilishim kerak degan. Men o'zim eshitib yurardim. Ko'pchilik psixologlarga murojaat qilishgan tanishlarimni ular tavsiya qilgan psixologlarni ham ko'rdim internetdan. Ko'p psixologlarni, taniqli psixologlarni ko'rdim. Kuzatdim, lekin ularni mana masalan eshitardim,
2 минут, 3 минут, 5 минутга бормасдi. Menga qalbimga to'g'ri kelmadi, to'g'risi. Eshitolmadim ularni. Eshitolmadim. Yana boshqa psixolog aytishadi, yana eshitib ko'raman, kuzatib ko'raman. Gaplarni 5 minutgacha eshitolmadim. Keyin oxiri internetda kanallarda siz chiqib qoldingiz, kuzatdim. Kuzatdim, qarasam, chota 5 minut eshitdim. 5 minutdan o'tdi. Sal qiziqib qoldim. Keyin уже ko'rishni boshladim, jonli tahlillaringizni ko'rishni boshladim. Meditatsiyalarni o'zimda sinab ko'rdim. Men hech yig'lashim juda ham qiyin, qahri qattiq ayol edim. Meditatsiyada shu bepul berayotgan meditatsiyalaringizda o'zimda sinab ko'rganimda shunaqa yig'ladim, shunaqa yig'ladim. Aytib bera olmayman, shunaqa yig'ladim, yengil bo'ldim. Bo'ldi dedim, sizlarga ta'sir qilar ekan. Ta'sir qilar ekanlar menga dedim. Nargiz Sattarovada o'qiyman, bo'ldi dedim. Demak, mana o'qishingiz uchun psixologiya, mana har doim undayman-da Nargiz opa. Voy o'qinglar, ayollar iltimos o'qinglar deb unaqasiga, bunaqasiga bu qo'limdan nima kelsa ham ko'ndiraman-da. Demak, siz o'qiyman deganingizda sog'lig'ingiz uchun demagansiz, to'g'rimi? Ya'ni o'qisam sog'lig'imga yordam beradi deb o'ylamagansiz. Stress holatdan, tushkun kayfiyatdan chiqish uchun o'qigansiz. Tushkun kayfiyatdan chiqish uchun o'qidim. To'g'ri. Tushkun kayfiyatdan chiqish uchun o'qidim. O'qishni boshladim. Unda ham to'g'risini aytsam, shu tushkun kayfiyatlar даже mana ishdan bo'shashimga ham sabab bo'ldi-da, ishdan bo'shab, chunki ishlamadim. Ishlamadim. Ishdan bo'shab oldim, uyda o'tirdim, oilaviy ahvolimga ham ta'sir qilishni boshladi. Xo'jayinlar bilan bir-birimizdan tushunmaydigan bo'lib qoldik. Ularning gaplarini men ko'tara olmaydigan bo'lib qoldim, uyda o'tirib qoldim. И baribir chiqib ketish kerak, bunaqa hayot davom eta olmaydi. И men to'lov qildim boshda, 500 ming pulim bor edi. Pulim yo'q edi ham deng, uncha ortiqcha. Ha, unaqa ortiqcha pulim yo'q edi. Bron qilib qo'ydim. Endi o'qishni boshladim. Voy, bu yog'i nima bo'ladi? Allohga tavakkal dedim. O'qishni boshladim, qarasam, o'sha birinchi blokdan keyin o'sha o'zimda yengillik his qilishni boshladim. O'zgarishlar sezishni boshladim. Ikkinchi blokdan keyin undan ham yaxshi yengil bo'ldim, lekin meni bolnitsaga yotadigan vaqtim kelgan edi. Bolnitsaga yotdim, endi kriminologiya markaziga yotdim. O'ta tahlillar olishadi. Tahlillar olishdi, ertasi kuni tahlillar chiqdi, davleniyam o'lchashdi. Tahlillarimdan qaradida endi kriminolog, hamma tahlillaringiz yaxshi, qonda qand miqdori yaxshi, davleniyingiz ham yaxshi, nimaga keldingiz dedilar. Deya hayron bo'ldim. Oldin yotganimda balon javoblar chiqardi. Qon analizidagi analizlar yaxshi chiqmas edi. Ancha lechenya olgandan keyin chiqib ketishimga yaqin yana tahlil qilishganda o'sha yaxshi bo'lardi. Hozir уже kelib yotganimda birinchi tahlilda yo уже natijalar yaxshi deydi. Doktorlar hayron. Doktorlar hayron. Endokrinologim hayron. Nimaga endi nima qildingiz sizda yaxshi shunchalik yaxshi natija deb. Keyin aytdim yo bekor kelmas ekan. Yana ham ishonchingiz ortdi. Yana ham ishonchim ortdi. Bo'ldi endi pul topmasam bo'lmaydi dedim. Keyin yo Alloh o'zi yetkazar ekan. Oybidan pulam kelib qoldi. Yugurib borib, ofisga borib to'lab keldim. Siz o'shanda yulduzli marafonni tanlagan edingiz. Yulduzli marafon. Va mana 2-3 oy o'qidingiz, o'qish davomida eng tushunib qolgan, eng anglagan eng muhim anglagan narsangiz nima bo'ldi mana shu kurs davomida? Qarang, eng anglagan narsam odam o'zini yaxshi ko'rish kerak ekan. Odam o'zini qadrlash kerak ekan. Men o'zimni loyiq deb bilmas ekanman-da yaxshi hayotga. Shuni tushunib yetib qoldim. Odam o'zini qadrlamas ekan, men o'zimni qadrlamas ekanman, yaxshiman deb hisoblamas ekanman. Menga emas, yaqinlarimga yaxshi bo'lsin. Yaqinlarimga komfortni bo'lsin deb o'zimga ko'p narsani ravo ko'rmas ekanman. Nima deb o'ylaysiz, Nargiz opa? Mana shu narsa kasalligingizga asosiy sabab deb ayta olasizmi? Asosiy sabab shu bo'lgan ekan. Asosiy sabab shu ekan. Buni tushunib yetdim. Sekin o'zim ustida ishlashni boshladim, kuratorlar yordamida. Najot
Mareki topsinlar, shuna qayerdan berdilar. O'qish jarayonida tanangizda qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Qarim boshida boshim og'rirdi, davleniyam oshganda, ko'p uy ishlariga ham ulgurmasligim to'g'risini aytsam, qilib bo'lmaydi-da. Men o'zim ham qiynalganman davleniyadan. Necha yil qiynalganman. Endi 150 bo'lsa o'lib qolardim-da. Hozir siz 200 bo'lsiz, umuman tasavvur qila olmayman. Qanaqa qon tomirli 200 bosimni ko'tara oladi? Dahshat. Da, shuni odamzod ko'p narsa ko'tarar ekan-da, lekin bu narsa hamma organizmga zarar qilar ekan, yuraklarim ishdan chiqqan edi, uje sekin-sekin yengillashib boshladim, boshimdagi og'riqlar qoldi, uyqum yaxshi emas edi, yaxshi uxlashib boshladim, tiniqlashdi miyam. Yuragi bo'lgan nagruzkalar kamaydi, adashkalar ko'p bo'lardi menda. Yuragim tez-tez urib ketardi. Ana shu narsalar hozir kamay, o'sha paytda kamaydi o'qishni boshlashimdan keyin, boshlagandan keyin. O'qish so'ngida qanaqa natija bilan chiqdi? O'sha davleniyam 130 bo'ldi. 130 stabilni. Unaqa oshib tushib yurmayapti, 130. Saxrim ham 6.5 bo'ldi. Qarang, saxr 17-18 dan 6.5 ga tushdi. O'zim ham hayron qoldim. Hayron qoldim juda ham, to'g'risini aytsam, menda nima deydi, odam o'zini qadrlasa, o'zini yaxshi ko'rsa, organizm ham shunga yarasha o'zi javob qaytarar ekan-da. Shuni nima deydi, tushunib yetdim. Qancha o'zim azoblagan ekanman, qiynagan ekanman organizmimni bilsam. Keyin mana nima deydi, dorilarni bitta chekkaga qo'yib, uje men insulin dozasini kamaytirganman. Hozir davleniyamga faqat qon suyultiradigan dori ichaman, i davleniyamga bitta dori ertalab ichaman, bo'ldi. U ham dozasini kamaytirganman. Jigarim ham ko'p dorilar ichurganidan, to'g'risini aytsam, jigarim ham charchab ketgan ekan. Hozir rahmat deyapti, jigarim ham yaxshi. Ko'stemasin i undan tashqari oilaviy ahvolim ham ancha yaxshi bo'ldi. Xo'jayinim meni tushunadigan bo'ldilar, men ulardan tushunadigan bo'ldim. Sayohatlarga ochilganingiz? Sayohatga ochildim. To'g'risi o'zim chunki o'zimga pozvolat ravo ko'rmas ekanman-da. Ravo ko'rmas ekanman bunaqa narsalarni. Keyin o'rtog'im yur, aylanib kelaylik Turkistonga deb aytsalar, oldin yo'q, qo'y, men navaramga qarashim kerak. U qizim o'qishi bor deb ko'p narsani o'zimga ep ko'rmas edim. Ketdik dedim, Turkistonga bordik, maza qilib keldim. Mana endi xudo xolisa, ya'ni zominga ketibmiz, qaytdan keyin xudo xolisa sekin-sekin mana yozlarda Turkiyani mo'ljallab turibmiz. Alloh o'zi yetkazar ekan, sog'lig'ingiz bo'lsa-chi, ko'zingizga ko'rinar ekan deb bu narsalar. Xotirjamlik bo'lar ekan, uyingiz xotirjam bo'lar ekan, ko'zingizga o'sha hayotni chiroyliligi, go'zalligi ko'rinar ekan. Narzi opa, mana siz hozir ishonch bilan agar sizda yuqori qon bosim kasalligi bo'lsa, arterial davleniye deyiladi, gipertoniya bo'lsa, spazmlar bo'lsa, gipertoniya o'sha spazmda, ya'ni har qanday kasallik qanaqadir spazm bilan bog'liq, qanaqadir naprejeniya bilan bog'liq. Demak, nimanidir qo'yib yubora olmaysizki, qaysidir vaziyatmi, o'tmishdagi bo'lgan qanaqadir holatmi, qaysidir odammi, nimanidir miya qo'yib yubora olmaydi, aylanaveradi, aylanaveradi. Mana shu narsa bormi miyangizda? Doim aylanadigan fikr. I o'sha narsa tanada qaysidir qismida o'sha tortishga sabab bo'ladi. I bu narsani nimanidir qo'yib yuborganingizdan keyin, xo'p, mayli, bo'pti, bo'lgan ish bo'ldi deb, qaysidir meditatsiya ta'sir qilganmi, qaysidir darsmi, o'zi bilmay ham qolasiz qaysi biri ishlab ketganini-da. Lekin demak, miyangizda nimadir qo'yib yuborgani, o'sha xo'p deganingiz o'zida tanada sekin o'sha qon aylanishi tiklangani, qand miqdori normaga tushgani, qanaqa kuchli tanada o'zgarishlar bo'lgan, transformatsiya bo'lgan. Mana o'zingizni ichki holatingizda mana shu bo'shashlikni sezasizmi? Albatta. Mana shu ayta olasizmi, agar hozir kimda gipertoniya bo'lsa yoki qand miqdori yuqori bo'lsa, o'qish orqali, o'zini qadrini bilish orqali, o'zini qisman bo'lsa ham aybdorlik hissidan, yukdan xalos qilish orqali buni to'g'irlasa bo'ladimi demak? Albatta bo'lar ekan. Men o'zimda bu narsani sezdim o'zimda. Men aytolayman, hurmatli
hamyurtlarimizga agar kimda yuqori qon bosimi bezovta qilsa, uyqusizlik bezovta qilsa, qo'rquv nima deydi, qondagi qand miqdori oshib turadigan bo'lsa, suyaklaringizda og'riqlar bo'lsa, mana hozir katta yoshlilarda menopauzada ayniqsa shu suyaklar yemirilishlar bo'lar ekan, shu narsalar bezovta qiladigan bo'lsa, albatta psixologiyadan o'qinglar. Chunki hozir dorilarni ta'sirida o'sha nima deydi, ichki organlaringiz, boshqa organlaringiz ta'sir zararlanadi. Psixologiyada ko'p narsani o'rganar ekansiz. Chunki psixologiyani o'qib men bildimki, ko'p narsa shu ruhiy rivojlanishimizga bog'liq ekan. Fikrlarimizga bog'liq ekan. Odam o'zini, ayollar ayniqsa, o'zini ustida ishlash kerak ekan. Men bir narsani oldini olmoqchi edim. Hozir meni har xil odam har xil holatda eshitish mumkin-da. Bitta narsani oldini olmoqchi edim. Psixologiya, ya'ni o'z ustida ishlash, o'zini isloh etish, dunyoqarashini kengaytirish bu medikamentoz lecheniyadan, davolanishdan voz kechish degani emas. Uni o'rnini bosadi degani emas. Ular ikkalasi baravar bo'lishi kerak. To'g'ri, fikr birinchi avvalambor fikr, keyin jism. Birinchi o'y, xayol, keyin hissiyot, keyin tanada aks etadi. To'g'ri, lekin bu birdaniga dorilardan voz kechish kerak, birdaniga vrachlarni, meditsinani inkor etish kerak degani emas. Buni birgalikda boshida olib borib, keyin sekin-sekin dorilardan, ukollardan, qanaqadir lecheniyadan chiqib ketish mumkin. Dozasini kamaytirib, o'sha organizmga zararli ta'sirini kamaytirar ekan-da dorini. Dozasini kamaytirib, sekin-sekin mana Xudo xolasi insulinni dozasini kamaytirganman. Chiqib ketish niyatingiz bormi? Ketish niyatim bor, Xudo xolasi. Men buni bilaman. O'qishlarni davom ettirmoqchiman, Xudo xolasi. Shu bilan insulindan ham chiqib ketaman. Xudo xolasi. Chunki bunday holatlar ham bo'lganda, psixologiyaga bog'liq ekan, odamning fikrlashiga bog'liq ekan deb doktorga bormaslik, murojaat qilmaslik, men o'zim tuzatib olaman deb ham odamlar o'ziga zarar ziyon yetkazib qo'yadi. Chunki hammani o'sha kasallik darajasi har xil, surunkali darajaga o'tib ketganmi yoki normadan juda ham uzoqlashib ketganmi. Shuning uchun asta-sekin hamma narsani me'yori yaxshi, hamma narsani o'rtalig'i yaxshi. Azizlarim, agar sizda ham hozirgizdek ham ta'kidlagan kasalliklar yoki belgilar bo'lsa, izohlarda plus belgisini qoldiring va biz shu bilan shu orqali bilib olamiz yoki qaysi kasallik bilan qiynalayotganingizni izohlarda, kommentariyalarda yozib qo'yishingiz mumkin. Biz aynan mana shu balkim alohida bir kasalliklarga tegishli bo'lgan mavzularda ham video olishimiz mumkin. Biz shu narsani ta'kidladikki, bular yulduzli marafon onlayn kursini tanlab, terapevtik kursini tanlab, mana shunday chiroyli natijalarga erishgan ekanlar, siz ham birinchi qadamni qo'yishingiz mumkin. Va men sizlar uchun "Men borman" degan kursni tavsiya qilmoqchiman. Sinab ko'ring, ishlatib ko'ring, eshitib ko'ring, bergan amaliyotlarimni o'zingizda, hayotingizda sinab ko'ring va tanangizdagi o'zgarishlarni guvohi bo'ling. Siz ham birinchi qadamni qo'yishingiz mumkin. Bu kurs shunchalar bir tomonlama kuchli, ikkinchi tomonlama juda ham ta'sirli va uchinchi tomonlama hamyonbop qilingan. Minglab, millionlab insonlarda bundan foydalanish imkoniyati bo'lishi uchun juda ham qulay narxlarda, qulay qiymatda belgilangan. Bor yo'g'i 99 ming so'mga siz mana shu kasalligingizga, dardingizga shifo topish uchun birinchi muhim qadamni qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Buni eng zo'r tarafi shundaki, dunyoni qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, xohlagan vaqtingizda, o'zingizga ma'qul bo'lgan vaqtda mana shu kursdan foydalanishingiz mumkin. 3ta asosiy mavzulardan iborat bo'lgan va eng kuchli amaliyotlardan tashkil topgan bu kurs "Men borman" deb nomlanadi, chunki bu dunyoda hamma narsa sizdan boshlanadi. Mandan boshlanadi. Men borman, tanam bor. Men borman, sog'lig'im bor. Men borman, pulim, ishim, daromadim, bolam, oilam bor. Agar siz bo'lmasangiz, bu narsalar ahamiyatini yo'qotadi. Shuning uchun diqqatimizni birinchi o'zimizga qaratishimiz kerak bo'ladi. Men borman, men mavjudman, men yashayapman. Men uchun imkoniyatlar bor. Men yaxshiman. Mana shu narsani bilmagunizcha, o'zingizni borligingizni, mavjudligingizni, bu dunyo uchun muhim va ahamiyatliligingizni, qanchalar aziz qilib yaratilganligingizni bilmagunizcha
sog'lig'ingizda ham, munosabatlarda, daromadingizda ham hech qanday o'zgarishlar bo'lmaydi. Barcha ilmlar diqqatni insonni o'ziga qaratishiga yo'naltirilgan va hamma narsa aynan shundan boshlanadi. Kurs asosiy 3 qismdan iborat. Birinchi mavzu men va men deb nomlanadi. Ya'ni ha, men borman, mani o'zimga bo'lgan munosabatim qanday? Men o'zimni qabul qilamanmi? Men o'zimdan nafratlanamanmi? Men o'zimni qoralaymanmi? Yaxshi ko'ramanmi, yo'qmi? Mani o'zim bilan bo'lgan munosabatlarim. Ikkinchi mavzu men va boshqalar deb nomlanadi. Xo'p, men mana shunday inson ekanman. A boshqa odamlarni ham xuddi shunday hurmat qila olamanmi? Boshqa odamlar bilan munosabatim qanday? Insonlar men uchun yolg'onchimi, dushmanmi, xiyonatkormi? Lekin u yoki o'zimdek teng ko'ra olamanmi? Mana shu munosabatlar, boshqa insonlar bilan o'zaro munosabatlar qanchalar insonga ta'sir qilishi haqida. Va uchinchi mavzu men va dunyo deb nomlanadi. Dunyodagi o'rnim qanday? Men kimman bu dunyoda? Dunyodagi xizmatim qanday? Nima uchun tug'ilganman? Qanday yashashim kerak? Dunyo men uchun nima? Mana shunday muhim, ahamiyatli, ustunvor, ya'ni bazaviy bilimlarga asoslangan men borman kursini sizlarga tavsiya qilaman. Boshlang, qadam qo'ying va bunday o'zgarishlarni o'zingizda sinab ko'ring. Nargiza opa, mana shunday ham mashaqqatli, ham mas'uliyatli, ham rohatli yo'lni bosib o'tdingiz. Bizni hozir kuzatayotgan ayollarga yoki erkaklarga, umuman qiynalayotgan, qanaqadir azobda hozir qiynalayotgan insonlarga nima tavsiya bergan bo'lardingiz? O'zingizdan kelib chiqib, o'ylanib o'tirmasdan albatta kursga yozilishsin. To'g'risini aytsam, men boshida ikkilanganman. Keyin YouTube'dagi kanallaringizdan ko'rib, husn bajarib ko'rdim meditatsiyalaringizni. Ishonch hosil qilgandan keyin kursga yozildim. Agar shunaqa qilishsa ham bo'ladi-da, ishonish bo'lsa, oldin o'zligi 1-2 marta meditatsiyalarni ko'rishsin, sinab ko'rsin. Sinab ko'rishsin. Lekin haqiqatda ishlaydigan, to'g'risini aytsam, maza qildim men. Yulduzli marafonda maza qildim ham, tanishlar orttirdi. Do'stlar orttirdi. Ochilishni o'rgandingiz, odamlarni o'rgandi. O'zim ustida ishladim, o'zimni kimligimni bildim, o'zim o'rnim qayerdaligini bildim, sog'lig'im birinchi o'chirdaligini, o'zim yaxshiligimni bildim. O'zim uchun bu dunyo men uchunligini bildim. Albatta kursga yozilishsa, o'qishsin, hech ham afsuslanmaydi. Hozir siz 99 ming deganingizga men hayron qoldim, 99 mingga ham kurs bormi debdi. Shunaqa. Juda ham zo'r, men nima deydi, to'xtab qolmasdan davom ettirmoqchiman kurslaringizni o'qishni. Hozir endi so'ramoqchi edim. Endi oldingizga qo'ygan maqsadlar qanday? Qanaqa konkret aniq maqsadlar qo'ydingiz hozir oldingizda? Hozir birinchi bo'lib men bormanda. Da. Albatta o'qiyman, muhabbat qasrida o'qimoqchiman. Hayotda qanaqa maqsadlar? Nimalarga erishmoqchisiz hayotda? Hayotda men hozir endi o'zim ustida ishlayapman, o'zim ustida ishlab, to'g'risini aytsam, hali ishga joylashga harakat qilaman. Ishlashga yana, no endi davlat ishida emas, sal yengilroq ishda ishlashga, ish topishga harakat qilaman. Endi o'zingiz ishingizni topmoqchisiz. O'zim ishim. Sog'lig'ingiz bo'yicha-chi? Sog'lig'im bo'yicha hozir davom ettiraman, chunki o'qishlarni davom ettiraman-da. O'qishlarni o'qish qarasam, o'qigan sarim o'zi ochilibman, sog'lig'im ham tiklanyapti. O'qishni davom ettiraman, xudo xolasa. O'sha insulindan chiqib ketaman. Da, shuni aytmoqchi edim. Maqsad aniq bo'lishi kerak. Keling, to'liq 100% mana shu insulindan, insulinga bog'liqlikdan chiqib ketish. Chiqib ketaman, xudo xolasa. Shu maqsadim shu o'zi. Da. Davlingga dori ichmayman, xudo xolasa uzoq umr ko'raman. Da. Inshaalloh shunday bo'lsin. Men ham shu narsaga tilakdoshman. Kelganingiz uchun rahmat. Bo'lishganingiz uchun rahmat. Mana shunday yo'lni bosib o'tganingiz uchun rahmat. O'zingizni yaxshi ko'rishni boshlaganingiz uchun rahmat. Chunki agar har doim aytaman, bitta inson baxtli bo'lsa, uning atrofida mingta inson baxtli bo'ladi. Mana shunday sharafli ishni, mana shunday sharafli ishga qo'l urganingiz uchun rahmat. Sizga ham rahmat. Sog' bo'ling. Baraka toping, umringiz uzoq bo'lsin. Haqiqatan odamlarga juda ham ko'p yaxshilik ulashyapsiz. Bu qilayotgan yaxshiliklaringiz yo'lida omad tilayman. Rahmat. Charchamang. Har doim shunaqa yosharib yuring. Rahmat. Rahmat. Rahmat.